25 iyundan 5 iyulgacha konstitutsiyaviy qonun loyihasi xalq muhokamasiga qo'yildi. Shu munosabat bilan Bo'stonliq tuman hokimligida ham qonun loyihasi bo'yicha yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda tuman hokimligi xodimlari va aholi vakillari ishtirok etdi. Yig'ilishda qonun loyihasiga kiritilayotgan o'zgarish va qo'shimchalar haqida batafsil ma'lumot berildi. Xususan kiritilayotgan o'zgarishlarning ichida fuqarolarning qonuniy manfaatlarini va huquqiy manfaatlarini himoya qilishga keng e'tibor qaratilgan. Ya'ni sud orqali ham sud jarayonlarida fuqarolarning aybi to'liq isbotlanmagunga qadar ularni aybdor deb e'tirof etilishi, har bitta fuqaroni bepul ta'lim olishi, bepul tibbiy xizmatdan foydalanish to'g'risidagi bir qator moddalar bo'yicha bugun muhokamalar qilindi. Mutaxassislarning fikricha konstitutsiyaning 64-ta moddasiga kiritilayotgan 200 dan ortiq o'zgartirish va qo'shimchalar bugun inson huquq va xalq manfaatlari hamma narsadan ustunligi yoy tamoyilga asoslanmoqda. Bugun ham takliflar oldik. Uning barchasini yetkazamiz va agarda zarur bo'lsa, qonun loyihasini qabul qilishdagi 2-chi va 3-chi o'qishlarda qo'shimcha sifatda albatta kiritamiz, deydi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Qizilgul Qosimova. Umumiyatda qonunchilikda qonun loyihalarini o'sha umum xalq muhokamasiga qo'yish to'g'risidagi qonunda belgilab qo'yilgan. Buni oshkoraligi, uni har bir ixtiyoriyligi, hammaning huquqi borligi yoki o'sha joylarda o'tkazish tartiblari belgilab berilgan. Shu bilan mana shu jarayonda hozir xalqdan butun takliflar yana qo'shimcha olinyapti. Mana hozir ko'rdinglar, biz suhbat jarayonida ulardan mana yozma ravishda, og'zaki ravishda ham takliflar oldik. Qancha? Mana shu takliflar albatta beriladi. Bu takliflar hammasi ko'rib chiqilib, o'sha 2-3 o'qishda o'zgartirish kerak bo'ladigan bo'lsa, ularga o'zgartirishlar kiritilib, qachon o'sha takliflar hammasi oxiriga yetib, o'sha o'zgartirishlar kiritilgandan keyin referendumga qo'yiladigan bo'ladi. 5-iyulga qadar davom etadigan konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha joylarda jamoatchilik eshituvi va xalq muhokamalari davom etmoqda.